العائلة عائلة ديانا حفل خطوبة مونيكا أختويا. خب، الفعل المضارع مع ضمائر المثنى والجمع. حاضر جاه كلا سي زمان فعلا وش إكليك كوبليك زميلار بلان مين بجردن بز بجردي سين بجردي و بجردي بجردلار خلاص ضرب دوت كامس بنا. أنا أفعل مين بجرمان اوكي مين بجريبمان. انت تفعل سين بجريبسن. مفرد ديان برليك، المثنى اكليك، الجمع كوبليك ديان، المفرد برليك. از برليك نور جانب خمس. انا افعل مين بجريبمان، انت تفعل سين بجريبسن، انت تفعلين سين بجريبسن بر ايال، هو يفعل و بجريبت، هي تفعل و بجريبت ايالكش. بنوت كامس اضرب نضرب تضربين يضرب تضرب وهكذا. نضرب من يضربان تضربان وهكذا. يضربن تضربن. المثنى اكلك، نحن نفعل بزكمس بجريبمس. انتما تفعلان سزكينجس بجريبسس. انتما تفعلان سزكينجس بجريبسس. هما يفعلان اوكس بجريبت. هما تفعلان اوكس بجريبت. الجمع كوبليك، نحن نفعل بس بجر يابمس. نحن نفعل اكيمز بجر يابمس كحم توري كلاد بني يازمس يعني كي ترجمة سنخ خب قيامس. خب انتم تفعلون سيس بجر يابسز دار. انتم نسز دار بجر يابسز دار بو يرد هم سز دار بو إركك لرگي بو ايال لرگي. تدريبون تدريبنا فقط بو يرد احسبار. تدريبون در كسره ده. هم يفعلون ولار بجر يبتلر. هن يفعلن ولار بجر يبتلر ايالار بو اركاكلر. اند بو يرده بونا يخش بلامس كينجسي قوتامس. مثلا كتب نكتب تكتبان تكتبون تكتبنا يكتبان تكتبان يكتبون يكتبنا. كتب يازده بز يازامس. سيز كينجس يازاسس. سيزلر يازاسلر. سيزلر يازاسلر ايالار. سيز او اكسي يازده و ikkisi yozadi. Ular yozadilar, ular yozadilar ayollar. Nima qilamiz? Nazoro qaradi degani. Nanzuru qaraymiz. Ha? Tanzuroni qarayapsiz ikkingiz. Tanzuruna siz sizlar qarayapsiz. Tanzurna qarayapsizlar. Yanzuroni ha? Qarayaptilar. Tanzuroni ikkisi qarayapti, bu ham ikkisi. Yanzuruna ular qarayaptilar. Yanzurna ular qarayaptilar ayollar. Darosa yadrusu bo'ladi. Nazaro qarad degani. Endi kela zamonga o'tkazamiz. Tushunali? Nanzuru qilib. Xuddi doraba yadribuga o'xshab. Doraba o'rgandik-ku. Yadribusini so'rayaptilar. Darosa dars qildi. Yadrusu. Endi bu yerda nahnu nadrusu bo'ladi. Biz dars qilamiz. Ha? Antuma tadrusani. Siz ikkingiz dars qilasiz. Antum tadrusuna sizlar dars qilasizlar. Antunna tadrusna sizlar dars qilasizlar ayollar. Huma yadrusani u ikkisi. Huma tadrusani u ikkisi dars qiladilar. Hum yadrusuna ular dars qiladilar yoki qilyaptilar. Hunna yadrusna ular dars qilyaptilar qiladilar ayollar. Sakana yashada degan. Yaskunu bu yerda naskunu qilamiz. Yashaymiz. Taskunani siz ikkingiz yashaysiz. Taskununa sizlar yashaysizlar. Taskunna kirgizib yuboramiz faqat. Sizlar yashaysizlar ayollar. Yaskunani u ikkisi yashaydi. Taskunani u ikkisi yashaydi ayollarga nisbatan. Yaskununa ular yashaydilar. Yaskunna ular yashaydilar ko'p ayollar. Xo'p, bu yerda endi nahnu naktubud darsa biz darsni yozyapmiz. Ha, bo'sh o'rinlarga endi bu yerda mozi fe'lini o'tgan zamon fe'lini berganlar. Bo'sh o'rinlarga nima qilamiz? Bo'sh o'rinlarni to'ldiramiz. Masalan, sakana bu nima? Yashadi degani. Biz yaskununi keltirishimiz kerak. Xo'p, buni bermayman lekin. Qiyin bo'lishi mumkin sizlarga. Mana buni yaxshilab yechamiz, o'zlashtiramiz, tarjima qilamiz, darrov aytib beramiz. Masalan, biz qaraymiz. Nazora degani qarash degani. Nazora qarad degani nanzuru qaraymiz. Biz qaraymiz. Daru nanzuru. Biz yashaymiz. Naskunu. Biz dars qilamiz. Nadrusu. Ular qiladilar. Va hokazo. Shunaqa aytaman. Javob berasizlar. Tushunali?
Xo'p, mana bu zamirlar deyiladi. Nahnu biz degani antum siz ikkingiz, antum sizlar erkaklarga nisbatan, antunna sizlar ayollarga nisbatan, huma u ikkisi, huma u ikkisi. Erkak ayol farqi yo'q. Hum ular erkaklar, hunna ular ayollarga nisbatan ishlatiladi. Tushunarli, buni bilamiz, shifoxiyada o'tganmiz. Demak, buni keyingi darsda o'tamiz. Bugungi dars shundan iborat.